quyidagi irratsional tenglamani ishlashga harakat qilib ko'ramiz misol uchun mana bu misolni olaylik 6 plyus uch x teng kvadrat ildiz ostida 2 x plus o'n mana bunday va plus ikki ix mana shu irratsional tenglamani ishlaymiz uning uchun biz kvadrat ildizni yo'qotishimiz kerak bo'ladi ya'ni ildiz belgisini yo'qotib olamiz uning uchun ham tenglikning bir tarafida deylik o'ng tarafida faqat mana shu ildizni qoldirishimiz kerak qolgan hamma narsa tenglikning chap tarafiga o'tishi kerak uning uchun biz tenglikning har ikkala tarafidan 2x ni ayirib tashlaymiz yoki -2x ni qo'shib yuboramiz farqi yo'q demak 2x ni ayiramiz desak ham minus -2x ni qo'shamiz desak ham farqi yo'q bir xil ma'noni bildiradi mana bunday shunda tenglikning chap tarafida 6 plyus ix hosil bo'ladi ya'ni 3x ga minus -2x ni qo'shganimizda 6 plyus x hosil bo'ladi tenglikning o'ng tarafida esa faqat mana bu ildiz belgisi qoladi ya'ni ildiz belgisi ichidagi mana bu ifodalar qoladi 2 x bilan minus ikki xs ular o'zaro qisqarib ketadi endi ildiz belgisini yo'qotish uchun biz nima qilishimiz kerak tenglikning har ikkala tarafini kvadratga ke, oshirishimiz kerak natijada mana bu kvadrat ildiz belgisidan qutulamiz tenglikning chap tarafida olti plyus kning kvadrati bor bu xuddiki yig'indining kvadrati demakdir ya'ni qisqa ko'paytirish formulasidan foydalanib mana bu qavslarni to'g'rirog'i qavsni ochamiz bitta qavsni ochamiz bu yerda esa qavs ochilmaydi shunchaki ildiz belgisi yo'qolib ketadi tenglikning chap tarafida e, x ning kvadrati x kvadrat plyus ikki ko'paytirilgan 6 x bu plyus o'n x degani va plyus 6 oltining kvadrati 36. men birinchi x ga nisbatan olib yozdim aslida ahamiyati yo'q teng tenglikning o'ng tarafida esa 2 x plyus o'n qoladi ildiz belgisi yo'qolib ketdi kvadratga oshirganimizdan so'ng ana endi tenglikning o'ng tarafida 0 ni qoldiramiz uning uchun tenglikning har ikkala tarafiga 2 x minus o'n ikkini qo'shamiz yoki 2x ni ayiramiz 12 ni ayiramiz deyishimiz mumkin bu yerda ham yozib qo'yamiz minus ikki ix va minus o'n hadma had qo'shib chiqamiz yoki ayirib yuboramiz farqi yo'q demak x kvadratning o'zi 12x ga minus ikki x ni qo'shganimizda plyus o'n ik hosil bo'ladi 36 ga minus o'n ikkini qo'shganimizda plyus yigirma to'rt hosil bo'ladi ikki x bilan minus ikki xs o'zaro qisqarib ketadi mana bu 12 bilan minus o'n ikkilar ham o'zaro qisqarib ketadi va tenglikning o'ng tarafida nol qoladi va bizning dastlabki mana bu berilgan irratsional tenglamamiz kvadratga oshirganimizdan so'ng oddiy standart kvadrat tenglamaga kelib qoldi biz buni turli xil usullarda ishlashimiz mumkin deylik ko'paytuvchilarga ajratib ishlaymiz ko'paytuvchilarga ajratib olamiz mana ikkita qavsga ajratdik nolga teng ularning orasida ko'paytirish amali bor ikslarni yozib olamiz va ikkita sonni topamiz ko'paytirganimizda yigirma to'rt qo'shganimizda o'n chiqadigan ikkita sonni topib yozamiz ular to'rt bilan ya'ni plyus to'rt bilan plyus olti endi ikkita ko'paytuvchining ko'paytmasi nolga teng bo'lishi uchun ularning har birini alohida alohida nolga tenglab chiqishimiz kerak iks plyus 0 nolga tenglaymiz tenglikning har ikkala tarafidan to'rtlarni ayirib tashlasak ix teng minus to'rt ko'rinishida birinchi yechim chiqadi mana x 1 deb yozib qo'yaman mana so'ngra ik plyus 0 nolga tenglaymiz tenglikning har ikkala tarafidan oltilarni ayirib tashlasak ik teng minus olti hosil bo'ladi bu bizda hozircha ikkinchi yechim hozircha deyishimning sababi biz hali minus to'rt va minus oltining aniq haqiqatda mana shu tenglamaning yechimi ekanligini bilmaymiz uning uchun biz ularni mana shu tenglikdagi ya'ni x qoyup, tekşirip, mana bu tenglamadagi ikslarning o'rniga qo'yib tekshirib ko'rishimiz kerak tenglamani qaytadan yozaman mana bu yerga 6 plus uch x teng kvadrat ildiz ostida 2x plyus o'n ikki plyus ikki navbati bilan avval minus ni so'ngra minus oltini qo'yib tekshirib ko'ramiz minus to'rtni qo'yib tekshiryapmiz 6 plyus uch ko'paytirilgan minus to'rt teng kvadrat ildiz ostida 2 ko'paytirilgan minus to'rt plus o'n ikki mabu hamda plus 2 ko'paytirilgan minus to'rt uch ko'paytirilgan minus to'rt minus 12. ikki minus o'n iki. bu minus olti demakdir endi de kvadrat ildiz ichida 2-ni minus ga ko'paytirganimizda minus sakkiz hosil bo'ladi minus sakkizga o'n ikki plyus to'rt demak kvadrat ildiz ostida plyus to'rt va 2 ko'paytirilgan minus to'rt bu minus ga teng minus olti teng dan 2 chiqadi kvadrat ildizdan minus ikki chiqmaydi faqatgina musbat son chiqadi va minus dan 8 ni ayirsak haqiqatda bu minus olti kelib -ke chiqadi demak mana bu minus to'rt bizda yechim ekan endi keyingi sonni keyingi yechimni olib borib qo'yamiz minus ni. 6 altı plus, ya'ni mana bu yerdagi klarning o'rniga minus ni qo'yyapmiz 3 ko'paytirilgan minus olti teng 2 ko'paytirilgan minus olti plyus o'n kvadrat ildizni berkitamiz Plus 2 ko'paytirilgan minus olti 3 ko'paytirilgan minus olti minus o'n sakkiz oltiga minus o'n sakkizni qo'shsak minus o'n bo'ladi 2 ko'paytirilgan minus olti bu minus 12. ikki minus o'n ikki plus o'n ikki bu nolni beradi ya'ni ildiz ostida 0. Nol. 0 dan baribir 0 chiqadi endi 2 ko'paytirilgan minus olti minus o'n iki. minus o'n teng minus o'n tenglik to'g'ri demak mana bu yerdagi minus olti ham yechim ekan shu yerda bir narsaga e'tibor bering biz hozir mana bu ikkinchi qadamda kvadratga oshirib yubordik va ildiz belgisini yo'qotdik kvadratga oshirayotganimizda kvadrat ildizning oldida tashqarisida musbat ishora bo'lsa ham manfiy ishora bo'lsa ham mana buning o'zi kelib chiqaverar edi lekin plus yoki minus bo'lishi mana bu yerda rol o'ynaydi plus yoki minus bo'lishi bu ikki xil tenglama degani shuning uchun biz albatta ildizlarni ya'ni topgan ildizlarimizni o'rniga qo'yib tekshirib ko'rishimiz kerak ba'zida yechim hisoblanmasligi mumkin